Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga yana bir bora xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham juda mazali bo'lgan whoopie pie tortini tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib shokolad va sariyog'imizni suv bug'ida eritib qo'yishdan boshlaymiz. U sovib turishi kerak. Va tuxumimizni yaxshilab oppoq holga kelguncha ko'pirtiramiz va shakarni solib yana yaxshilab shakarlar eriguncha ko'pirtirib olamiz. Mana tayyor. Endi boyagi eritib qo'ygan shokoladimiz biroz sovdi. Juda ham sovib ketmaydi albatta. Va oz-ozdan tuxumli massamizga aralashtirib olamiz. Mana aralashtirdik. Endi unimizni solib quyuqroq xamir holiga keltirib olamiz. Xamirimiz tayyor. Endi pergament qog'oz to'shalgan duxovka listiga mana shunday shakl chizib oldim man. Tekis bo'lib chiqishi uchun va mana shu shakl atrofiga yaxshilab xamirni yoyib olamiz. Ko'rib turganingizdek. Menda shu xamirdan xuddi shu ko'rinishda 6ta korish bo'lib chiqdi. 5 tasini tort uchun ishlatdim, bittasini bezak uchun. Demak, 7-8 minut davomida pishirib olamiz hammasini va sovutib olamiz. Qaymoqli krem tayyorlab olamiz. Qaymoqli krem retsepti kanalimda bor, bemalol kirib ko'rishingiz mumkin va bunga 150 gram tvorojniy sir aralashtirib, yana mikserlab olamiz va sariq rang aralashtirdim man. Kremimiz tayyor. Endi kojlarimiz ham bu arada sovib, chiroyli bo'lib chiqdi. Xuddi videoda ko'rib turganingizdek qilib yasatib olamiz. Men uchi dumaloq, hech qanaqangi formasiz, ya'ni bezakli formasiz nasadkadan foydalandim. Xuddi shu nasadka bilan qilinadi o'zi. Bu tortni bezagi, asosiy bezak o'sha atrofidagi chiqib turgan dumaloqlar hisoblanadi bu tortni. Va o'rtasiga ham kremlarni ko'rib turganingizdek qilib surtib, tortimizni yig'ib olamiz. Boyagi 6-chi korjimizdan men mana shunaqa kichkina dumaloqchalar kesib olib, o'rtasiga xuddi ko'rib turganingizdek qilib kremdan qo'yib, whoopie pie pechenyechalarini tayyorlab oldim. Va endi tortimizni ustini yasatib olsak ham bo'ladi. Ustiga shokoladni glazur quydim ehtiyotkorlik bilan. Chiroyli qilib tekislab olamiz glazurimizni. Va boyagi tayyorlab olgan whoopie pie pechenyechalarimiz va xohlagan mevalarimiz bilan o'zimiz xohlagan usulda bezatib olishimiz mumkin. Kiwi, qulupnay, malina, apelsin, uning farqi yo'q. Faqatgina whoopie pie pechenyelarini o'zi bilan bezatsangiz ham bo'laveradi. Mana shunday qilib tortimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham mazali. Ko'rinishlari ham ajoyib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring. Xayr, salom.